bismillahi rohmanir rohim alhamduillahtuh hayotda inson shahvatlariga ba'zi paytda aldanib qoladi bandani gunoh qilishiga sabab bo'ladigan narsasi uni shahvati shahvat Şahwet deganda de, faqatgina biz tushungan ma'nodagi shahvat emas ayollarga bo'lgan ayollarni erkaklarga bo'lgan jinsiy ma'nodagi shahvat emas shahvat Şahwet umumiy insonni g'ayri diyonatlik xohishi dinga xilof bo'lgan xohishi masalan ba'zida taomga bo'lgan shahvat gunohga bo'lgan ma'siyatga bo'lgan ba'zi bir insonlarni og'zidan chiqadigan so'zlarga bo'lgan shahvatlari demak insonni ko'plariga bugun shahvatlari g'olib bo'lib qolishadi shahvat g'olib bo'lib gunohni ma'siyatni qiladi mana shunday insonlar uchun o'zimiz uchun hammamiz uchun qur'ondan alloh subhanahu va taoloni kalomidan bir eslatma alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda marhamat qilib aytadi adu billahi minas shaytonir rojim sadoqallohi rozim ankabut surasida olloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytyapti solati albatta namoz ta faxsh ishlardan munkar ishlardan yomon ko'rilingan qaytarilingan ishlardan man qiladi to'sadi deb olloh subhanahu va taolo marhamat qildi ulamolarimiz aytadilar banda alloh subhanahu va taoloni buyrug'ida turar ekan u shayton vasvasalardan u shahvat askarlaridan omonda bo'ladi shahvat askarlari uni hamma tomondan ig'vo qilishlikka uni yo'ldan ozdirishga harakat qiladi banda qanchalik ibodatni to'liq to'kis ado qiladigan bo'lsa u mana shuncha darajada gunohlardan masiyatlardan tiyiladi alloh subhana va taolo boshqa oyat kalimada marhamat qilib aytadiki innalloha alloh subhanahu va taolo iymon keltirganlarni mudofaa qiladi alloh subhanahu va taolarni saqlaydi saqlash hamma narsadan bandaga zarar bo'lgan yomonliklar razilliklar isyon gunohlar hammasini o'zini ichiga oladi dushmanlardan bo'lsin boshqa narsalardan bo'lsin hammasidan alloh subhanahu va taolo saqlaydi kimni saqlaydi iymon keltirgan bandalarni saqlaydi banda qanchalik solih bo'lsa shuncha gunohdan isyondan tiyiladi bugun ba'zi bir insonlarni ko'ramiz gunohlarni ma'siyatlarni xotirjam qilishadi demak ularga nasihat akalarimizga birodarlarimiz do'stlarimizga nasihat siz o'zingizga zarar beradigan gunohdan tiyiling isyon masiyat faqat sizga zarar beradi dunyoda zararini ko'rasiz ertaga alloh subhana va taolo yo'liqqan paytda afsuslanamiz mana shu bugunda qilayotgan gunohlarimiz evaziga endi bundan tiyilish uchun nima qilaylik desa allohga ibodat bilan yuzlaning mo'minlik sifati bilan sifatlaning toat qiling namoz o'qing namoz gunohlardan faxsh ishlardan har xil ma'siyatlardan bizni omonda saqlaydi alloh va taolo hammalarimizga solihlikni bersin diyonatni bersin amali go'zal bo'lgan solih amallar bilan gunohlardan tiyilingan bandalardan bo'lishligimizni robbimiz va taolo muvaffaq qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh